Assalomu alaykum. Bugun 23-noyabr. Agrohaus jamoasi Toshkent viloyati Zangiota tumanidamiz. Bu yerda Enza Zadan firmasining Borakay F1 duragayi 15-avgustda 4 gektar maydonga ekilgan. Borakay F1 duragayimiz hozirgi kunda pomidorda muammo bo'lgan, ya'ni dolzarb hisoblangan tabama virusiga yuqori chidamlilik xususiyatiga ega. Borakay F1 duragayimiz tabama virusidan tashqari yana bir necha xil virus va zamrug'li kasalliklarga qarshi yuqori darajada emlangan. Borakay F1 duragayi aytib o'tganimizdek 15-avgustda ekilgan bo'lsa, 75-80 kunda to'liq holda pishib yetiladi. Ko'rib turibsizlar, shona oralari yaqin, meva vazni 180 grammdan 220 grammgacha. Hozir biz terim jarayonidamiz, shu joy kelib qoldik. 200 gram o'rtacha hosil chiqyapti deyotdilar dehqonimiz o'zlari. O'zlari mamnunlar, yaxshi, virus bir dona tushmagan, masalan 4 gektar joyga ekilgan 100 mingtadan oshuv Borakay F1 duragiga ekilgan virus umuman tushmagan deyotdilar. O'zlarining ko'ngillari to'q, mamnunlar. Endi bunda ko'rishimiz mumkin, o'sha birinchi terimda birinchi shona ketgan, mana 1 2 hisoblasak 3 4 5 6 7 8 9 o'sha 10-chi gulam arilar yordamida o'sha changlatilgan, keyin usti qirib tashalgan. Yana bitta e'tiborga beradigan joyi, bu issiqxonada hozirgacha hali issiqlik ta'minoti yo'q. Shu issiqlik ta'minotsiz shu avgustdan beri shu holigacha kelgan. Ya'ni bu zamonaviy issiqxonada maxsus o'zining ko'rpalari bor. Shu ko'rpalar yordamida kunduzi masalan quyosh ta'sirida masalan harorat 15-20 gradus bo'lsa, kechqurun salqinda shu ko'rpalar yordamida harorat ushlab turishibdi. Hozir 10-chi guldan keyin o'sha uchini qirqib tashlash sababi issiqlik muammosi ozgina qiynayapti dehqonimizni. Agarda issiqlik muammo bo'lmaganda bu duragayi 15-20 tagacha bemalol olib chiqsa bo'ladi.